Assalamu alaikum, hürmetli talebeler. Bugün mevzumuz sertamik. Sertamik bu metal konstruksiyaları, metal kurumları fanının asasını təşkil etdi. Sertamikini öğreniş, birinci mertəbə, sertamikin asası profillerini təsmin filan başlayımız. Ana indi bir yerdə sertamik profillerine varasından listler, üçbürçek profiller, şüvelirler, hoş davırlar, yukba divarlı profiller, trubalar, ilgik profiller, kuluşta işletilirken, her xil profil materialler, alimin kaçmalardan təşkil tapken profillerden ibaret buladı. Yani indi sertamitin asası profillerine tasnif birgende sertafiller türlü xil şəkildəki profillerden təşkil topadı. Bunlar kuyma, zavodda, oşa dövlət standartı bu işe çıxıladı. Şəkli və geometrik ölçümlərəgə görə farklanıcan prokat, quvur və başqa metal buyumlar haqqıdakı məlumatlar məcmuyu cədvəli sertamentdə ataladı. Sertamentdə profillerin kündələn kismizəsi, ölçümləri, geometrik təsnifləri və 1 metrli ağırlığı kursatıladı. Tanıklı köprüksaz Rusyalı profesör Olim Belyubovskiy tomonidan birinchi bo'lib 1900-yilda quyma metal prokat sertamitga asos solingan. Xo'p. Ana endi slaytdan ko'ring. Birinchi listimiz A bu listlarimiz. Xo'p, B bu uvolnik, albatta teng yo'li bo'lmagan uvolnikimiz. Va teng yo'li bo'lgan uvolnikimiz mana burchaklarimiz va bu shveller. G bu qoş davr, endi D bu keng asoslu qoş davr va tavr birgalikda chizmasi berilyapti. Ana endi E bu alohida listlardan tayyorlangan holdagi qoş davrimiz, xuddi shunday egik holda asosli qalin asos bilan şvel va tavr alohida ko'rsatilgan. Bundan tashqari yopiq devorli mana trubalarimiz dumaloq, to'g'ri to'rtburchak va kvadrat shaklidagi trubalarimiz xulosasi shu prokat quyma metal sertamitga kiradi. Mana endi birinchisi varaqsimon po'latlar deganda ular 3 xil turda davlat standarti bo'yicha chiqariladi. Ular hammasi 74-yilgi davlat standartidan kelib chiqadi. Birinchisi qalin devorli varaqsimon po'latlar, yupqa devorli ular va universal varaqsimon po'latlardan iborat bo'ladi. Bunday list sertamenti qalinligi 4 mm'dan 160 mm'gacha. Tasavvur qiling, 16 cm'gacha bo'lgan metal listlar kiradi. Ularning eni 600 mm. Bu 60 santimetr degani va 3800 mm'gacha enlikda bo'ladi. Eng bozorgir kenglik 2400 mm, 2 metr 40 santimetr enlik bilan chiqarilgan metal listimiz bo'ladi. Listlar uzunligi bozor sharoitida ko'rgansiz, 6-12 metr hamda 160 mm chiqarilik bilan bo'ladi. O'rama holda qalinligi 1.12 mm'dan 12 mm'gacha va kengligi 500 mm'dan 2200 mm'gacha bo'ladi. Qalin listlarimiz to'sinlarni, ustunlarni, ramalarni yasashda keng qo'llaniladi. Bu albatta yig'ma to'sinlar, boyagi ustunlar va ramalar hammasi yig'ma holda payvonchoq hisobiga qo'yiladi. Listlar qayerlarda ko'proq ishlatiladi? Bunga e'tibor qiling, listlarimiz ko'proq mana bu metal listli qurilmalar da rezervuarlar, gaz kaldırlar, ana vertikal silindrik rezervuarlar da ko'proq ishlatiladi. Bunkerlar, siloslar bundan tashqari, bular nima ekanligi haqida alohida hali to'xtalamiz. Masalan, rezervuarlar, bular mana bu nefta bazalarimiz katta shisternalar. Biz boyagi metal listli qurilmalarga qo'shiladi. Vagonlarning mana ustiga qo'yilgan neft tashiydigan katta metal listli horizontal yotiq rezervuarlarimiz borki, ular hammasi mana shu varaqsimon po'latlarning mahsuli bo'ladi. Bundan tashqari o'sha katta-katta dalalarda g'alla o'rilganda saqlash uchun ishlatiladigan bunkerlarimiz,
va bu un tegirmonlarida ishlatiladigan siloslarimiz metaldan, mana bular hammasi varaqsimon po'latlardan tayyorlangan holda bo'ladi. Keyingi biz burchak profillar, burchakliklar. Bular teng yonli yoki yonlari teng bo'lmagan, ya'ni tengsiz yonli. Ravna boki, ne ravna boki tushunchalari bilan 72-yilgi GOST davlat standarti asosida ishlab chiqiladi. İki turga, demek ki turlarga bo'linadi. Burchaklar quyidagicha belgilanadi. Masalan, burchak 50 ko'paytirilgan 5 yoki burchak 75-55. Bu holatda ularning ikkita o'lchamli bo'lganda, birinchi holda yonlari eni 50 mm, qalinligi 5 mm bo'lgan. Teng yonli burchaklik, ikkinchi holda esa 3 o'lchamli. Bu yonlari eni 50 75, 50, kalınlığı ise 5 mm bo'lgan tengsiz yonli burchaklik ifodalanadi. Burchaklar sarkometri juda keng bo'lib, eng kichik profili burchak 23 va eng kattasi ise burchak 250'ga 30'dan iboratdir. Ama bularda eslab qolishingizga harakat qiling. Bular albatta bizning test savollarimizda o'z aksini topgan. Burchaklardan bu slaytimizda qarang, burchaklardan tayyorlangan o'sha qurilmalarimizda mana burchaklarni bir-biriga o'zaro yonma-yon qo'yib tayyorlangan tusun yo xochsimon qo'yib tayyorlangan tusun ko'rinishi mana bir-biriga tikmata qarab payvandchoq hisobiga truba shaklida to'g'ri turibcha shaklida tayyorlangan tusun bu burchaklar hisobiga bo'ladi. Endi shvellerlar hisobiga bunda ham xuddi boyagidek bir-biriga o'zaro yondashuv hisobiga bo'ladi. Shvellerlar nima? Shvellerlar geometrik tasvirga ko'ra shvellerning kundalik yuzadagi santimetr o'lchamdagi balandligi uning raqamini belgilaydi. Sartamentda davlat standarti bo'yicha shvellerlar 72-yilgi GOST bilan o'zgarishlar bilan albatta 5'dan 40'gacha qacha asoslari ichki egilishlar bilan bo'ladi. Shvellerlarimiz mana chizmada ko'rsangiz bu shaklda to'liq o'lchamlar bilan sartamenti berilgan bo'ladi. Mana bulardan o'zaro bir-biriga tutashtirib qo'shimcha listlar hisobiga bundan tusun yasash mumkin va bir-biriga qarama-qarshi holda qo'yib tusun yasash mumkin. Bir-biriga tikmatik holda qo'yib tusun ko'rinishida foydalanish mumkin. Xo'p, keyingimiz mana qo'sh davrlar. Qo'sh davrlar ham 72-yilgi o'sha GOST bilan davlat standarti bilan aslan egilishga ishlovchi tusunlar sifatida qo'llaniladi. Sartamentda qo'sh davrlar ko'pchilik adabiyotlarimizda 10'dan 60'gacha berilgan, oxirgi adabiyotlarimizda ko'proq 10'dan 50'gacha berilgan raqamlar bilan mavjud. Qo'sh davrlarning nomeri uning santimetr ifodalangan joyiga kundalik kesimida balandligini belgilaydi. Qo'sh davrlar uzunligi 13 metrgacha bo'lib, aslan 6, 9, 12 metr qilib tayyorlanadi. Texnik ukazani bo'yicha 72-yilgi texnikadan bo'yicha ko'rsatmalar bo'yicha texnik ko'rsatmalar bo'yicha keng toshkali keng asosli qo'sh davrlar ham ishlab chiqariladi. Ular 3 xil bo'ladi. Tusunlar uchun B markali, yengil va og'ir ustunlar uchun K kolonna, PS balka ko'rinishda va universal Ş shiraka bo'lishni mana markali. Keng tokchali tusun bu profillar balandligi 1000 mm'gacha bo'ladi. Bu yerda sartament jadvallarini qaraganingizda albatta B boyagi nomer 20lik yoki K nomer 20lik, Ş nomer 20lik deb tushunilganda albatta tusunlar uchun belgilangan va ustunlar uchun belgilangan boyagi universal shirakopolishni tusunlar ko'rinishda o'qishingizga to'g'ri keladi. Keyingi yupqa devorli profillarimiz, yupqa devorli profillarimiz mana 76-yilgi GOST'lar bilan chiqariladi. Bular yupqa devor bilan va asoslar bilan ishlab chiqilgan. Buni ishlab chiqishdan maqsad boyagi prokat quyma profillardagi iqtisodiy yechim 14-20%gacha hal bo'ladi. Yupqa devorli profillarimiz balandligi 120 mm'dan 300 mm'gacha, ya'ni 12 cm'dan 30 cm'gacha va
paralel polkalar bilan kabul qilinadi. Bu chizmada mana bu chizmamizda yuqori profillarimiz mana J ko'rinishidagi chizmamizga mos keladi. J ko'rinishidagi chizmamizda o'sha yuqori devorlar profillardan foydalanilgan. Xo'p, bular ko'proq maydonlarni, qurilish maydonlarini yopishda faxriy yordamchi ustunlar sifatida, faxriy qalqon sifatida va yengil yopmalarda va tom yopmalarning ustun yopishda ishlatiladi. Xo'p, trubalar, mana endi keyingi sortament bo'yicha trubalarimiz, bu ham 78-yilgi post bilan o'zgarishlar bilan issiq holda choksiz chiqarilgan va elektr svarka bilan 76-yilgi post bilan chiqarilgan trubalarimiz bor. Hop, bular aylana, to'g'ri turbichak va kvadrat ko'ndalang kesim yuzalari bilan ko'ndalang kesim yuzalari 80-79-yilgi texnik ko'rsatmalar bilan ishlatilgan. Choksiz turbalarimiz diametri 25 mm'dan 550 mm'gacha, devor qalinligi 2,5 mm'dan 75 mm'gacha qabul qilingan. Bu turbalar asosan radio va televizion liniyalarining tayanchlarida qo'llaniladi. Xo'p, aylana elektr chokli turbalarimiz diametri 8 mm'dan 1620 mm'gacha, devor qalinligi 1 mm'dan 16 mm'gacha bo'ladi. Xo'p, bu turbalarimiz ko'proq radio televizion tayanchlarida va tom yopma qurilmalarida ishlatiladi. Xo'p, sortament turbalarda asosan to'r turpchak ko'rinishda ham kesimlar qabul qilingan bo'lishi mumkin. Bular 80 dan 180 mm'gacha va to'r kvadrat shaklida hamda to'r turpchak shaklida 60 ga bo'ydi 140 ga 180 mm va devor qalinligi 3 mm'dan 8 mm'gacha bo'lib qabul qilinadi. Xuddi shunday keyingimiz igik profillarimiz, bular listlardan tayyorlangan bo'lib, ularning qalinligi 1 mm'dan 8 mm'gacha alohida zakaz bilan va texnik ko'rsatmalar bilan zavodlardan ishlab chiqiladi. Bular asosan teng asosli va teng asosli bo'lmagan burchaklar ko'rinishida, shvellerlar ko'rinishida, XX obraz, S shaklda, Z shaklda, yopiq devorli kvadrat va to'g'ri turchak ko'ndalang qirqimlar bilan qo'llaniladi. Bu XX devorli profillar qo'llashdan maqsad ular 10% gacha bizning o'sha prokat profillarimizning metal sarfini beradi. Xo'p, mana bularning suratda ismlarini ko'rsangiz, mana birinchisi o'sha uchburchak ismo ko'rinishda egik profillar, mana BC o'sha C shaklidagi va VC ham har xil shakldagi o'sha egik profillar. Ha, endi keyingi xo'p, alyumin profillarimiz, alyumin profillarimiz mana sortament bo'yicha juda ko'p ishlab chiqilgan. Mana bularning uchburchak simo, dutav, qo'sh davr, shveller ko'rinishdagi va bir necha yopiq devorli ko'rinishdagi aylana, oval simo va to'g'ri turuvchak kvadrat simo ko'rinishdagi alyumin profillarimiz ham mavjudki, ulardan qurilishda keyin foydalanamiz.
Doğru mu? Bunlar bilen kopar. Şunası degen müddeman.